Yashillikka burkanayotgan Buxoro. Azaldan injiq iqlim sharoitiga ega viloyatda bugun daraxt o'tkazish an'anasi o'zining ijobiy samarasini berayotganini ayni shunday izohlash mumkin. Ma'lumotlarga ko'ra, 2022 yil kuz-qish va 2023 yil bahor mavsumida yashil makon umummilliy loyihasi doirasida viloyat hokimligi, ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish hamda o'rmon xo'jaligi boshqarmalari va barcha tegishli tashkilotlar bilan birgalikda joylarda manzarali mevali daraxt va buta ko'chatlari o'tkazish ishlariga start berildi. Loyiha doirasida yil yakuniga qadar 75 million dona mevali va manzarali ko'chatlar ekish ko'zda tutilgan. Avvalo aytish o'rinli, ko'chatlarni ekishda e'tibor qaratadigan jihatlar ham bor. Bunda esa mutaxassis tavsiyasi fikri muhim ahamiyatga ega. Ma'lumki, dolzarb ekologik muammolar bugun bütün dünya xalqlarini tashvishga solyapti. Bu tashvish bejizga emas. Mana doimiy ravishda o'zimiz yurtimiz bo'ylab ham kuzatiladigan chang tuzon bo'ronlari ham mana shu tabiatga yetkazilayotgan zararning oqibatlari bo'lib hisoblanadi. Uning salbiy oqibatlarini oldini olishning asosiy yo'li nazarimizda bu yurtimiz bo'ylab yashil qoplamalarni, yashil maydonlarni kengaytirishdan iborat. Mana tasavvur qiling, yurtimizda atigi 10% maydonlari o'rmonlashtirilgan ekan. Mana shu o'rmonlashtirish darajasini biz bugungi kunda prezidentimizning tashabbuslari bilan boshlangan yashil makon doirasida amalga oshirilayotgan 5 yillik ishlarda 1 milliard daraxt ekkan holga mana shu yashil maydonlarning umumiy maydonini respublikamiz umumiy maydonining 30%ga yetkazishni belgilab olingan. Shu maqsadda bugun mana yurtimiz bo'ylab 2022 yil kuz mavsumida ham yashil makonga start berilyapti. Bu albatta butun xalqimizni mana shu jarayonga, mana shu ezgu va xayrli ishlarga ommaviy ravishda birgalikda harakat qilishiga chorlab qoladi va bilamiz, mevali va manzarali daraxtlarni ekish avvalo tabiatda bir gul toji bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi jihati shundan iboratki, bizni oilamizga, agar xonadonimizga biz ko'plab mevali daraxtlarni ekadigan bo'lsak, albatta oila budjetiga, xonadon dasturxon to'kinligiga ham katta ahamiyatga ega bo'lib hisoblanadi. Azaldan ko'chat ekib bog' yaratgan, atrof musaffoligini ta'minlash, ekologik barqarorlikka munosib hissa qo'shishni o'zining eng asosiy burchi deb bilgan yurtdoshlarimiz bugun yanada jipslashib, bu qadriyatlarni keng ko'lamda davom ettirishmoqda. Mutaxassislar tomonidan ko'chatlarning xususiyatlari, ularning ekish sxemalari, sug'orish tartibi, o'g'itlash hamda parvarish qilish jarayonlari alohida nazoratga olingani ham daraxtlarning bir maromda rivojlanishi uchun muhim omil bo'lib xizmat qilyapti. Buxoro viloyatida 2022 yil kuz mavsumida 5801 tup ko'chat ekish, manzaralar va meva ko'chat ekish rejalashtirilgan. Bu manzilli dastur yo'l xartalari qilingan. Har bir tuman kesimida, fermerlar kesimida, ijtimoiy soha obyektlari, yo'l ko'lam, yo'l atroflarida ko'chat ekish ishlari boshlanib yuborildi. Avvalambor Buxoro viloyati iqlimiga mos bo'lgan, o'sha issiqlikka, suvsizlikka chidamli bo'lgan daraxt turlarini tanlab olib, bu uchun universitetdan mutaxassislar, o'rmon xo'jalik xodimlari bilan mustaqil kelishilgan holda iqlimga mos bo'lgan ko'chatlar ekish agrotexnik qoidalariga rioya qilgan holda ekish ishlari boshlab yuborildi. Avvalambor shu ko'chatni ekishdan oldin uni suv sharoitlarini ko'rib chiqib va o'sha tuproqdan namunalar olib, o'sha tuproq namunalariga qarab o'sha iqlimga mos bo'lgan ko'chatlarni sifatli ekishni o'zimiz maqsad qilib olganmiz va har bitta ko'chat ekilgan ko'chat nomlanib, u to'liq oziqlantirish uchun, parvarishlash uchun egalariga biriktirib beriladi. Va o'sha biriktirib berilgan odamlar tomonidan kelgusida o'shani sug'orish ishlari, agrotexnik ishlari olib boriladi. Bundan ko'zlangan asosiy maqsadimiz ixota daraxtzorlarini barpo qilganimizda qishloq xo'jaligidan hosildorlik 8%gacha ortishi amalda isbotlangan. Ekish ishlari sifatli va aniq bajarilishni maqsad qilib olganmiz. Mana shu yashil makon doirasida amalga oshirilayotgan 40 kunlik dolzarb jarayonda O'zbekiston ekologik partiyasi vakillaridan iborat va yurtimizda mana shu viloyatimizda ayni kunlarda nafaqada yurgan olimlar, tajribali o'rmonchilardan iborat ekspertlar guruhi ham shakllantirib olindi. Bu ekspertlar guruhining asosiy ish faoliyati mana shu joylarda ekiladigan daraxtlar bo'yicha tavsiyalar ishlab chiqish, mana shu daraxtlarni ekish ishlarini monitoringini olib borish. Qolaversa, tasavvur qiling, bir tashkilotda daraxt ekilyapti. Shuni bizni tajribali insonlarimiz daraxtni yerga qadayaptimi yoki uni parvarishi bilan bog'liq jarayonlar qay yo'sinda kechadi? Mana shu ishlarga kamarbasta bo'lib ekspertlar guruhi daraxtlarni ekilishi hamda parvarishi, unib chiqishi bilan bog'liq jarayonlarni doimiy nazoratga, ya'ni jamoatchilik nazoratiga saqlab turadilar. Bu albatta mana shu yashil makonni samarali, mana shu loyihani yurtimiz bo'ylab ahamiyatli qilib, amaliy ishlar bilan, ya'ni daraxtlarni
uni uchalligini 80% emas, balki 90-95% olib chiqishga amaliy natija berib hisoblanadi. O'simliklar karantini va himoyasi viloyat boshqarmasi xodimlari ham mazkur jarayonlarda faol ishtirok etishyapti. Mutaxassislar muhim agrotexnik tadbirlar yuzasidan loyiha ishtirokchilariga o'z tavsiyalarini berishmoqda. Ko'chatlarni o'tkazishdan maqsad shuki, yashil makon loyihasi doirasida respublikamizning alohida bir iqtisod tarmog'i bo'lgan o'rmonchilik, ko'kalamzorlashtirish, obodonlashtirish sohalarida o'sha rivojlanishni ta'minlashdan iborat. Yashil o'simliklarni ko'paytirishdan asosiy maqsad shuki, tabiatimizni, atmosferani toza kislorodga boyitish hisoblanadi. Bu borada Buxoro viloyat o'simliklar karantini va himoyasi boshqarmasi xodimlari doimiy ravishda ma'lum tadbirlarni olib borishadi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, daraxtlarni ekish va parvarishlash jarayonida 3 bosqichli ishlov berish maqsadga muvofiq. Ya'ni bu o'simliklarni ekishdan oldin bir necha tur tadbirlar bor. Birinchisi agrotexnik tadbirlar. Agrotexnik tadbirlar asosan shunday iboratki, yerni ko'chat ekishga tayyorlash. Ya'ni yerni chuqur haydab, tuproqni yumshatib, shu tadbirlarni amalga oshirganda bu kelajakda manzarali o'simliklarga zarar yetkazishi mumkin bo'lgan zararkunandalarga anchagina salbiy ta'sir ko'rsatadi va ularni yo'qotishga sabab bo'ladi. Bundan tashqari sanitar tadbirlar bor. Ya'ni sanitar tadbirlarimiz shundan iboratki, qish davomida ma'lum bir ko'chatlarimizda qalin qor yog'ish natijasida yoki tashqi ta'sirlar, shamol bo'lish natijasida shikastlanishi mumkin daraxt ko'chatlari. O'sha shikastlangan qismlarini erta bahorda kesib tashlab, qarshi kurash choralarini olib borish kerak. Sababi o'sha shikastlangan joylarda hasharotlar ko'payishi uchun zamin yaratadi. Bundan tashqari biologik kurash choralari bor. Keyingi vaqtda biologik kurashga katta e'tibor berilyapti. Sababi qishloq xo'jaligi mahsulotlarini, mevalarni, poliz ekinlarni yetishtirishda biologik kurash bu tarkibida pestitsidlar, kimyoviy moddalar kam bo'lgan fitosanitar toza mahsulot yetishtirishdan iborat. Biologik kurashda asosan entomofaglardan foydalaniladi. Entomofaglarga trixogramma, oltin ko'z, brakon kabi foydali hasharotlar kiradi va ular yordamida kurash olib borilganda tabiiy fitosanitar toza mahsulot yetishtirishga erishamiz. Bundan tashqari kimyoviy kurash usullari bor. Kimyoviy usulda kurashganda asosan biz zararkunandalarga qarshi fungitsidlardan foydalanamiz. Kasalliklarga qarshi insektitsidlardan foydalanamiz. Yaproq bargli ko'chatlarimizni ekish tartibini sizlarga tushuntiraman. Bu ko'chatimizda koma bilan olingan. Agar bu ko'chat koma bilan olinmagan bo'lsa, ildizi ochiq holda bo'lsa, uni ildizlari shakl berib qirqiladi, keraksizlarini olib tashlanadi. Qozadigan chuqurimizni 40 ga 40 sm qilib, mahalla nuri chirigan mahalla nurini qo'shib ko'minadi bu. Uni ustiga tushadigan tuproq 10 sm'dan baland bo'lmasligi kerak. Yarimini ko'mib bo'lgandan keyin bir 3 litrgina suv solib, bo'ldi. Uni ko'p to'ldirib, bo'ktirib suv quyilmaydi, sababiki ehtimol buni bosib turamiz, faqat suvlari chiqadi. Hozir bu ozroq suv solganimiz, qachonki vaqtimiz bo'lganda bunga tayga ariq sug'urib, suv bergancha o'zini namini saqlab turish. Shunday qilib sug'uriladi. Zarang daraxti mana shu tartibda quriladi. Mana bu daraxtimiz Eldor qarag'ay deydi. Bu bizani Buxoro sharoitimizga eng mos keladigan daraxtlardan shu bilan sharq tuyasi. Vergen archasi uncha ham issiqqa chiday olmay o'pdi. Mana shu ikkalasi juda ham mos tushibdi. O'zingiz buni ekib ko'rsatamiz. Buni ekishdan oldin joyini chuqurini qozish, mana shu 50 50 qilib qozilib, go'ng bilan qo'shiladi. Chirigan go'ng bilan mahalliy o'g'it bilan qo'shilib ekiladi. Buni qurotgan pillar e'tibor beringlar. Tuproq mana shu o'zini loyidan 5 sm ochiq bo'lsa bo'ladi. Ko'p ham chuqurga qurilmasin. Chuqur bo'lsa yamamiz tayga yumshoq tuproq tashab to'ldirib ekiladi. Buxoro iqlim sharoitida har bir ko'chatni o'tkazish va parvarishlash jarayonida tajribali mutaxassislar jalb etilib, xayrli tashabbus ishtirokchilariga tegishli ko'rsatma va tavsiyalarni berishmoqda.